Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Klips. Bugun videoni boshlaysa, bugun yomon issiq bo'libdi. Road diplomni basseyn olaman deb soqqa qilaman deb mana shunaqa narsalar qo'yamiz. O'shalar bilan. Bu skinimni qarama, qiziq chiqdi. Xo'p, короче, огород Bunutta men огород Meritoldagi nima bilsam. Mer bugun yomon issiq bo'ldi-ya. Ha, aytmasana bilaman, yomon issiq bo'ldi. O'shada do'stlar, bugun shunaqa issiq bo'ldi, lekin bildingizmi ijarachi. Ha. Telefon kelibdi. Telefon emas, kompyuterni kimga xabarlar kelibdi. Shunaqalar, sizlar yer masalan, mashq 20 31-qishloqda yer sotilibdi to'rtburchak. O'shanda basseyn xohlagan narsa ko'rib bo'ladi. Aynan yozda chilla issiq bo'lganda. Xo'p, biz olamiz eslab. Ishdiki 37 ta изумруд bo'ladi. 28 ta. Mayli, 37 ta. 7 ta. 37 ta tashlab kelsam, voy bolakay, qizib ketmaysanmi? Ha, bolakay emasman, man qiz bolaman. Ha, qiz bola rostida. Xo'p. Voy, yangi yer sotilayotgan ekan, qayda? Bilmayman mana. Bilmayman. Yomon issiq bo'libdi, qayda qushlar ham sayrayapti. Ya bu qizil. Ha, topdim do'stlar. Siz bildingiz o'sha? Ha, mana edim. Mana shunday yachor qizib ketdim yomon. Xo'p, mayli. Xo'p, mana puli. Ashyo qilib qo'ydim. O'zimda bir xafa bo'laman lekin. Shunaqa siz ham shunaqa ekansiz. Kelay bo'lmasa. Xo'p, qochib turibman. Rahmat. Xo'p, arzimadi. Nima tushibdi, mayli. Xo'p, do'stlar, so'qqa qilamiz. Xo'p, o'zi nimaga chiqmabdi desam, baland bo'lib ketadi videoda keyin. O'shanga bitta chiqarib olaman. Bularni olsam, yerni nimaga cho'kibman? Buni reklama qilish kerak. Gaplari bir nima demoqchi edingiz? Ha, konditsioner olaman demoqchi edim. Pulib, ha, olaman. Olmasligi mumkin. Mayli, olamasa olaman. Pulni 5 sotildi, jetallam oldim. Hop. Hop, demasdan. Hop. Jinni gapirmasdan. Jetal. Yo'q. O'zim tarafini oladi. Xo'p, lopatkani olib deslab. Buni ham olamiz. Mana shimiz yetadi, keyin so'lini olsa. Bo'lmasa biznesimiz bo'shda. Borasanmi? Yo'q. Xotindan qutulib kirib ketsin. Oldin silib ketdi. Mana shu yerda turgan ekan, qana bilmaslik mumkin. Ben çok xursandman. Mashina yer beruvdi. Hop, cho'kib. Nega tez qilsam? Hozir videoni stop qilib tez qilaman. Gapirmaman. Faqat videoni stop qilib tez qilasan. Ne deganlarda to'g'ri, faqat videoni stop qilib tez qilaman. Mana shu yana bittada kovlab chiqsam yetadi o'zi yetaladi. Men oldinlari loy bo'lib tursinmiki? Mayli, rahim keladi. Ular ham hech uradi. Xo'p, bularni cho'q bo'lsam do'stlar. Naqadar og'iz ishtiribdan bo'lsa uzr. Samolyot uchdi. Nega uzr desam deganligi. O'zi ishtiribdan bo'lsa like, obuna. 30 51 bo'ldi. Nimaga stream olmasam deganligi bo'lmabdi. Shu narsani shorts qilib ham chiqaraman. Joyim stopmi deb o'ylanma, qo'rqib ketdim. Stop bo'lganda ham shuncha harakatlarim rasul bo'lasdi. Jitilida unchalik ham katta kerak emas. Mashinchalar ham yetadi, bilib yetmay qolsa xaraj yetadilar. Qarab turamiz. Ya qayerga gapirdi ular? Ular deyishadi, shaytonlarni. Betini ham bundan yo'q chiqsa do'stlar. O'zi eshmat nimaga kelmaydi desani, kelmasak chiqib qolibdi u bola paqirni. Ne bola paqirdisimi desani gap. Ha. Kelgaman. Mana nimani ham buzib qo'yaramiz. Bugun lekin rostdan ko'ra issiq bo'ldi desizlar. Megafonni olib qo'yamiz. Ikkisidan faqir va o'l desanida hop. Bu yerga qo'yamiz. Yana bitta bor hali. Qaniki unchalik turli bo'lmadi ekan. Buni qo'yamiz desizlar yana. Olamiz. Qo'yamiz. Yana qaytib kelib olamiz. Tamam, jiddel ko'roldim desam. Qo'yamiz. Bo'ldi mana desizlar. Chiroyligina suv. Buzlar bilan o'qib chiqsam, bu yog'i sirg'anib yiqilib tushmasa bo'ldi. Birinchi o'zim muzlabgina. Endi jitalarni ham chaqiramiz. Jitalar, jitalar, aholilar. Mayli ben katta cho'l ochdim, kelinglar chetda olib qolinglar, kelib qolinglar. Xo'p do'stlar, bu klientlarni jo'nat bo'lib, keyin videoni yopamiz. Charchab ketdim, 37 ta emerald oldim. Aynikida oldingni desani yo'q, dastlab u olib ketib bo'ldi ham. Lekin yaxshi ekan. Rahmat, kelyapsiz, yomon qizib ketolib. Hop. Bitta sakrab, oyog'im. Qo'lim tozaligini ko'rdinglarmi desizlar. Maza ko'rasizlar, chumilsani iltimos sizlar ham chumilib ko'ringlar. 31-qishloq lokatsiyasini Telegram kanalimda emas, Telegram kanalim yo'q. Birorta shortsimni ko'rasizlar. Hozir aytib qo'yarab, kilometr, tonni 1 kilometr, klapsi 30 kilometr, 20 tonna bo'ldi. Ash 31-qishloq bo'ladi desizlar. O'zimcha aytgan sonida yo'q, o'zimcha emas. Bularni yondirib olaman, yondirib yuborsam endi. Tilimni sefi bo'lib ketdi durib. Nima debman o'zim bilmabdiman lekin. Bularni ham tashlab qo'ysam, like obuna bo'lsangiz yana. Yo'q, bu yetadi desangiz, yo'q, yetmadi. Biz 100 ga bo'lishimiz kerak. Ko'p aytaverdik deganlarga mayli. Keyingi video do'stlar, ikkita obuna bo'lsanikiga chiqadi. Ikkita likedan keyin shu video, ikkita like bo'lsa keyingi videoni chiqaraman do'stlar. Yasa hali endi obuna yo'q deganlarga yo'q. Mayli endi sizlar like obuna bosib qo'yaveringlar, nima bo'pti? Kam bo'lib qolmaslar shu like obuna bossangiz sizlar. Yo'q, kechasi ham tushdi do'stlar. Qonim ham eshakda tushdi lekin. Biror kuni mashinakini kechasi ham tushib ketdi do'stlar, o'zi ham. Tushib qoldi, shuni ham qo'yib qo'ydi. Xo'p, endi bugun uxlasam. Ko'proq pul topdim. Soati lekin zo'r bo'ldi lekin. Xo'p, hammaga xayr desizlar, sizlar bilan Philips. Sana ketdi.